Salom, bu 8-sinf darsimiz. Hozirgi darsda so'roq gap va inkor gap tushunchalarini o'rganamiz. Chunki e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi darsdan boshlab faqat darak gapni ko'rib kelyapmiz, faqat darak gapda gap tuzyapmiz. Endi mana shu darsda so'roq va inkor gap tushunchasini ham o'rganamiz. Mana hozir ekraningizda bilishingiz kerak bo'lgan hamma narsa bor. O'tgan darsdan ko'rganmiz. Agar holat, ot, sifat joy son bo'lsa faqat davomiy zamonlarda bo'ladi. Bunga misollar bilan ko'rganmiz. Agar harakatsiz fe'l bo'lsa, masalan, xohlash, tushunish, yoqtirish, muhtoj bo'lishga o'xshagan, faqat will, do does, did'da gap tuziladi va mana pastda hamma shaxslar uchun qaysi zamon signallari qo'llanishi ham yozilgan. Demak, qisqacha ko'rib chiqamiz. Ega zamon holat bu asos. Men o'qituvchiman deganda mana I am a teacher ega zamon holat hisobga olinyapti. Do'stim ishga borayotgan edi. Asos va qo'shimcha ma'lumot. Talabalar ingliz tilini o'rganadi. Asos will kelar zamon anglatadi. Qo'shimcha ma'lumot. Ular uyda. Ular uydani o'zi asos, hech qanaqa qo'shimcha ma'lumot yo'q va zamonlarga e'tibor bering. Uyda bu joy, demak, davomiy zamon ishlatilgan are. They'ga ko'plikka are ishlatiladi. Uni o'tgan darsdan bilamiz. Biz shu yerda ishlaymiz. Asos. Biz shu yerda ishlaymiz. Takroriy zamon do does va do darak gapda ko'rinmasligini oldingi darsdan bilamiz. We work va qo'shimcha ma'lumot. Asos va qo'shimcha ma'lumotni yozdik shu yerda. U kitob yozgan edi. Asos u yozgan edi. Bu yerda yozgan edi o'tgan zamon did va did ham gapda ko'rinmasdan mana fe'lni ikkinchi shakli, write'ni ikkinchi shakli wrote yozilgan va qo'shimcha ma'lumotni qo'shamiz. He wrote a book. Demak, mana bir deganda xayolimizga har doim ega kelish kerak. 2 deganda xayolimizga zamon kelish kerak. 3 deganda xayolimizga holat kelish kerak. Bu bizga ishimizni ancha osonlashtiradi. Demak, mana shu tartibda agar asosimiz mana shu tartibda tuzilgan bo'lsa, ega zamon holat bo'lsa, darak gap bo'ladi. Endi so'roq gap va inkor gap tuzish bu juda ham oson. Shunchaki agar zamon egadan oldinga o'tsa, so'roq gap bo'ladi. Agar zamondan keyin emas yoki inkor so'z ishlatilsa, inkor gap bo'ladi. Misolda ko'ramiz. I am a teacher. Men o'qituvchiman. Agar mana zamon oldinga chiqdi, zamon signal so'zi am I a teacher bo'lsa, men o'qituvchimanmi bo'ldi. Endi am signal so'zidan keyin not qo'shilsa, inkor emas degan so'z. Men o'qituvchi emasman bo'ldi. She lives in Sergeli. She lives in Sergeli. Bu yerda do does zamonligini ko'rib turibsiz. Mana do does ko'rinmaydi. Agar boshqa zamon bo'lganda ko'rinib turgan bo'lardi. Live yashamoq so'ziga s qo'shilganini o'zi ham does zamonligini bildiradi. Chunki biz bilamiz she'ga does ishlatiladi va does ko'rinmasdan uni oxiridagi s fe'lni oxiriga qo'shiladi. Endi agar so'roq tuzilganda mana shu does zamon egadan oldinga chiqadi va u ko'rinadi. Va o'shani hisobiga live'ni oxiridagi s endi qo'shilmaydi, chunki does endi o'zi ko'rinib turibdi. Does she live in Sergeli? U Sergelida yashaydimi? Darak gapda yana does ko'rinmaydi va live mana bu fe'l does'ning oxiridagi s qo'shimchasini oladi. Inkor gapda ham zamonlar to'liq ko'rinadi. Mana. She does not live in Sergeli. Does not yana does ko'rindi va live'ning oxiridagi s'ni o'zi qaytarib oldi.
We will run tomorrow. Biz ertaga yuguramiz. Will kelasi ham bilasiz. Will we run tomorrow? Biz ertaga yuguramizmi? İnkor qo'shmoqchi bo'lsak, shunchaki will'dan keyin not qo'yamiz. We will not run tomorrow. Biz ertaga yugurmaymiz. Mana did zamonda Zafar made a mistake. Made bu yasash degani, mistake bu xato degani. Inglizlarda xato yasadim deb gapiradi. Endi biz xato qildi deb tarjima qilib ketaveramiz. Zafar made a mistake. Zafar xato qilgandi yoki Zafar xato qildi deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Ko'ryapsiz bu did zamonligini. Biz mana bu made fe'lni ikkinchi shakl ishlatilgandan va zamon ko'rinmay turgandan anglasak bo'ladi. Savol yasaganda to'liq ko'rinadi zamon. Mana did Zafar make bo'ldi endi. Fe'lni birinchi shakliga o'zgardi chunki bu yerda didni o'zi ko'ringani uchun. Inkor bo'lmoqchi bo'lsa yana zamon ko'rinadi va fe'lni birinchi shakli ishlatiladi. Zafar did not make a mistake. Zafar xato qilmagandi yoki Zafar xato qilmadi. Bu yerda mana did Zafar make a mistake? Zafar xato qildimi? Mana darak gapda ko'ryapsiz. Did ko'rinmaydi va fe'lni ikkinchi shakli qo'shildi. İnkor gapda yana did ko'rindi va fe'lni birinchi shakli ishlatildi. Zafar did not make a mistake. Endi 6 zamonda oddiy gaplar bilan ko'rib chiqamiz. Doctors were discussing. Shifokorlar muhokama qilayotgan edi. Were doctors discussing? Shifokorlar muhokama qilayotgan edimi? Doctors were not discussing. Shifokorlar muhokama qilmayotgan edi. E'tibor bering, zamon egadan oldinga chiqyapti va zamondan keyin not qo'shilyapti. Inkor yasash uchun. My parents called me. Mana did zamonda called fe'li ikkinchi shakl ishlatilgan. Zamon ko'rinmagan, demak didligini bilamiz. Asos aytilyapti va qo'shimcha ma'lumotlarni tagiga chizib qo'yganman. Bilinib turishi mana asosni bildirish uchun. Asosni qalinroq harfda yozganman, qo'shimcha ma'lumotlar inglizcharoq va tagiga chizib qo'yganman. Did my parents call me? Meni ota-onam menga telefon qildimi? My parents did not call me. Ota-onam menga telefon qilmadi. Bu yerda mana did ko'rindi va fe'lni birinchi shakli ishlatildi. Agar did ko'rinmagan vaziyatda fe'lni ikkinchi shakli ishlatilyapti. Davom etamiz. People are coming from work. Odamlar ishdan kelishyapti. Are people coming from work? Odamlar ishdan kelishyaptimi? People are not coming from work. Odamlar ishdan kelishmayapti. They work hard. Ular qattiq ishlaydi. Bu yerda work ishlamoq birinchi shakl, ya'ni do zamonligini anglashimiz mumkin. Chunki mana they ga do ishlatiladi va shuni hisobiga workni oxiriga hech qanday s qo'shilmagan. They work hard. Do they work hard? Ular qattiq ishlaydimi? They do not work hard. Ular qattiq ishlamaydi. She will be rich and famous. U boy va mashhur bo'ladi. Will she be going to work? U ishga borayotgan bo'ladimi? She will not be watching TV. U televizor ko'rmayotgan bo'ladi. E'tibor bering, faqat will'ni o'zi oldinga chiqyapti, chunki will'ni o'zigina zamonni bildiradigan signal. You will clean your room. Will you clean your room? You will not clean your room. Clean tozalamoq. Sen xonangni tozalaysan, xonangni tozalaysanmi? Xonangni tozalamaysan. Keling endi jadvalda ko'ramiz. Jadvalda ancha tushunarli bo'ladi. Mana darak gap tuzganimizda faqat did va do das ko'rinmayapti. Qolgan hamma zamonlar yaqqol ko'rinib turibdi. Endi savol berganimizda hamma zamonlar ko'rindi va hammasida fe'lni birinchi shakl ishlatildi. Was I going? Did I go? Am I going? Do I go?
Will I be going? Will I go? E'tibor bering, hammasida zamonlar to'liq ko'rinadi. Did ham, do ham. Va hammasida fe'lni birinchi shakli. Go, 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 go. Inkor gap tuzda ham xuddi shunday. Hamma zamonlar ko'rinadi. I was not going. I did not go. I am not going. I do not go. I will not be going. I will not go. Videoni to'xtatib, hammasini boshdan o'zingiz ko'rib chiqing. Menimcha hammasi tushunarli bo'ldi. Bu videoni yana qayta ko'rib chiqishingiz kerak. Bu darsni mustahkamlash uchun mashqlarni Telegramdan kanalimizga yuborib qo'yaman. Albatta bajaring va berilgan hamma yangi so'zlarni yodlab borishingiz kerak. Keyingi darsdan so'roq gap tuzish to'g'risida bo'ladi. Biz ko'pincha bunaqa sodda boryapmanmi, tomosha qilyaptimmi, bajaryaptimmi deb emas, balki u qayerga boryapti, u qachon keladi, u nimani bajaryapti degan mana shunaqa kim, qanday, nega, qachon, qayerda degan so'roq so'zlar bilan gap tuzamiz. Keyingi dars aynan mana shu to'g'risida bo'ladi. Shu bilan 8-darsimiz tugadi. E'tibor uchun rahmat.